Rometon bacha. Давай orqaga. Orqaga. Ey, Andicha ikkalasi ham. To'xta, to'xta, menga qara. Ey, Galosyonmi? Rometanmi? Rometan ana vakujarni berdi. Ham to'g'ri Ahmed Omar internet duy. Ham tam kujar. Tamam. Tamam, Rometan ham jata. Ham bir ham tamam, polni. Komplekt. Hamma Rometan kim? Qo'lingni ko'tar. Ana domlongdan, давай internet aqib ket. Давай chop, Rometan yo'q, domlongdan orqasidan chop. Rometan, Rometan bilan olibdi, peshka peshka bilan. Bunaqa yurmaydi bergan gap. Давай. Gitar seni. Tamam, ey, Rometan kim beranaman. Tez Rometan ana uchyaptan. Manga qara, ey. Domlo, peshkoni bakasi Jondor Rometan bilan olasan. Peshkoni bakalari bir-biri bilan qo'ymayman. Ana bu yoqdan bitta u yoradi, bittasi. Tamom. Ey jo'ra. Orqaga. Manga qarang, ey domlo. Yakta sat etaman, yak dona. Bir dona bacha kismanonga, bir dona. Manga qara, ey jo'ra. Ey, kim daling burabi. Dali mana ko'na aqi burunga shine bu yo'lga. Rometan peshka bormi talab bor, ana ey, peshka yuvar bittasini. Ke bergana, peshka Rometan. Beraki. A u a burunda shine, burunda shine tav. Burunda shine tavandasi. Ije bu. Yangbozormi? Oting nima? Shohruh Yangbozor. Rometan Firuz. Hozir 1 minut. Hozir bittasi 5 minut olasan. Ustozimiz. Tamam. Saatda ina barobar ekan sati. Ey, ana to'g'ri. Ey, burasiz. Ana, Rometan peshka Zimonet navbat. Peshka beraki. Mana yonimga yugur tez bo'l. Patingan tashlabki. Ey, qara yo'qga bilan sen qanaqa davlatsan-da? Beraki. To'liq gerda. Beraki mana yonimga. Ey, Rometan yakta sati. Yakta Rometan. Qani Rometan, ey, tez domlo. O amenda zubona cho'be kiradi. Zuboni diyatam tashla. Sati yakta kelishadan jirani bir, давай. Rometan Yangbozor o'lik. Sport muxlislari hamda kurash muxlislari. Mana bugun Murodov qishlog'ida mana shunday katta tadbir bo'lyapti. Mana bu yerga kelgan hozir sizlarga e'lon qilamiz. Bir shotgani xotira kuniga bag'ishlangan mana tadbir. Mana qishlog'imizning bir ajoyib insoni. Jalil qani, Jalil polvon. O'lim Rajabov. Hozir saqla. Jalil qani, Jalil. Bir ajoyib olqis qilib qo'yaylik. Tugadi. Zuhur polvon. Rahmat O'lim aka. Ana jasur bo'ladi. Rometan Peshka. Jafar Sharopov ikkita podarka mana. Ozod Jahonqulov 4 ta podarka. Ey, yuvar bitta.